Bu ovoz balandlatgich mikrofon hisoblanadi. Bunda biz is gazdan zaharlanish, aholining is gazdan zaharlanishi hamda gaz bilan bog'liq bo'lgan yong'in, baxs hodisalarini oldini olish bo'yicha mahallalarda targ'ibot ishlarini olib bormoqdamiz hamda aholini ogohlantirish ishlarini amalga oshirib bormoqdamiz. Demak, ogohlantirishga chorlovchi e'lonlarni e'lon qilmoqdamiz. Xabarlarni e'lon qilib boramiz. Juda ham yaxshi. Xo'p, Umid aka, o'zi aslida is gazi nima? Shu haqida bir to'xtalib o'tsak. Endi oddiygina qilib tushuntirishga harakat qilaman, chunki oddiygina qilib tushuntirishga harakat qilaman, sabab fan tilida aytadigan bo'lsak, aholi tushunmasligi mumkin. Is gazi bu xalqcha tilda aytish kerak. Avvalambor o'zimiz foydalanadigan isitish uchun foydalanamiz yoki bo'lmasa yoqilg'i turlaridan foydalanamiz. O'sha narsalarni chala yonishidan kelib chiqadigan zararli uglerod va vodorod kislorodning o'zaro birikmasi hisoblanadi. Is gazi nimadan kelib chiqadi? Is gazi har qanday jismlarning yoki bo'lmasa har qanday yoqilg'i turlarining chala yonishi oqibatida, ya'ni havoning yetishmasligi oqibatida kelib chiqadigan holatdir. Is gazi keltirib chiqaradigan noxush hodisalar esa bundan da ayanchli. Xuddi shunday. Shuning uchun hozir to'liq shu is gazini tushuntirib ketsam, qanday holatlarda hozirgi paytda kelib chiqyapti? Aholimiz nimalarga ko'proq e'tibor qaratish kerakligini bir tushuntirib o'tib ketsam. Hozirgi paytda hamma narsa zamonaviylashib ketdi. Chunki eski vaqtlarda ko'pchilik holatlarda bunday baxtsiz hodisalar kam uchragan. Nima uchun kam uchragan? Sabab bunda xonaning ichida agar yoqilg'i turlaridan foydalanadigan bo'lsak, pechlar, isitish narsalaridan foydalanadigan bo'lsak, havo kirib turgan. Havo kirib turgandan keyin yoqilg'i turi to'liq havo bilan aralashib to'liq yongan. Hozirgi paytda zamonaviylashib ketganini deganimiz akvariumlar qo'yamiz. Ya'ni tashqi muhitdan havoni kirib kelmasligi, sovuq havolarning kirib kelmasligi oqibatida zichlab yopish holatlari bo'lyapti. Bu esa ichkaridagi havoni to'liq yoqib bo'lganimizdan keyin esa, havo yetmagandan keyin yoqilg'i turi o'zi mana tabiiy gaz yonadigan bo'lsa yoki bo'lmasa ko'mir mahsulotlarini yoqadigan bo'lsak, havo yetmagandan keyin albatta chala yonishdi. Chala yonish boshlandimi? Demakki, o'sha dudburunlar deymiz, dudburun orqali tepaga chiqib ketadigan bo'lsa, nima deydi, zahar anal gazlar chiqib ketadigan bo'lsa, lekin u havodan og'ir bo'lganligi uchun u dudburundan chiqib ketmaydi. U orqaga qaytadi. Ya'ni havoni xonani ichiga to'planadi. Xonani ichiga. Qarang, muhtaram tomoshabinlar, juda ham diqqat bilan eshitishimiz kerak bo'lgan mavzu bo'lyapti, chunki ogoh bo'lishimiz kerak bo'lgan jihatlar, to'g'rimi? Albatta. Endi u demakki, dudburun orqali tashqariga chiqib ketmagandan keyin ichkari xonaga yig'ilishi natijasida inson undan nafas oladi. Inson organizmiga 0.1%, 0.0%dan 1%gina tushsa, markaziy nerv sistemasini falaj holatiga keltiradi. Markaziy nerv sistemasi falaj holatiga kelgandan keyin inson tana a'zolarini qimirlata olmaydi. U nafas olishga qiynalyapti. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, u nafas olish uchun tashqariga chiqishga yoki bo'lmasa toza havoga chiqishga imkoniyati bo'lmaydi. Bu holatlar kelajakda agar bironta tashqi tarafdan biron xabarlashilmaydigan bo'lsa yoki bo'lmasa uni o'zaro nima kimdir xabardor bo'lib qolsa, xabardor bo'lsa-ku, uni ya'ni eshik ochilishi yoki anaqa qilinishi natijasida unga toza havo kelishi mumkin. Lekin xabarlashmaydigan bo'lsa, u is gazdan zararlanib yuradi va nafas olish qiyinlashadi, nafas yetishmovchiligi natijasida olamdan o'tish holatlari bo'ladi. Albatta. Endi muhtaram teletomoshabinlar, mana qo'limdagi e'longa e'tibor qaratadigan bo'lsak, bugungi kunning dolzarb mavzusi ko'tarilganda, bu holat ko'pchilik xonadonlarda uchraydi-da, ko'p xonadonlar uchrab turadi. Misol uchun qarang, gaz plitalari ustida kiyim kechaklarini quritmang. Ko'p biz guvohi bo'lganmiz. Buning oqibatida ayanchli bir vaziyatlar bo'lib qolganini ham eshitganmizdi. Mana shu birinchi o'rinda turadigan ogoh bo'lishimiz kerak bo'lgan jihat. Va yana Umid aka qarang, gaz uskunalarini yoqiq holda nazoratsiz qoldirmang. Ko'pincha bu ayol uy bekalarimizga tegishli, mana biron bir choy qo'yaman deydida, o'sha gaz plitasi ustiga choyni qoldirib ketadi. U qaynab bo'lgach toshib, gazni o'chirib qo'yadi.
ve o'z navbatida is gazini tarqalib ketishiga sabab bo'lib qoladi, to'g'rimi? Yo'q, endi to'g'rilab ketishga harakat qilaman. To'g'rilab ketishga harakat qilaman. Bu agar mavodo gaz plitasidagi choynak o'sha gaz jihozini o'chiradigan bo'lsa, is gazi bo'lmaydi. Unda xona ichida havo gaz aralashmasi paydo bo'ladi. Havo gaz aralashmasi esa o'z navbatida chaqnashlarni keltiradi. To'satdan chiroq yoradi. Albatta, birinchi qiladigan ishimiz nima? Birinchi qiladigan ishimiz xonaga kirganda elektr chirog'ini yoqamiz. Elektr chirog'i esa o'z navbatida chaqnashni keltirib chiqaradi. Ya'ni faqatgina u tayyor mahsulotni uje yetilib turibdi, uchqun kerak. Uchqun esa elektr chirog'ini yoqishdan kelib chiqadi. Buning evaziga katta portlashlar, chaqnashlar sodir bo'ladi. Bu o'z navbatida kuyish tan jarohatiga, shuningdek jabrlanib qolish va hattoki o'lim holatlari kuzatilyapti.